O'zbek xalqi Ukraina xalqiga xayrixoh bo'lishi kerakmi? Albatta. Chunki hozir Rossiya hamma biladi, dunyo bo'yicha eng kuchli davlatlardan bittasi Ukraina bo'lsa, hozir ko'plab o'sha Rossiya orqasidan jabr chekmoqda. Biz albatta yordam berishimiz kerak deb o'ylayman men. Bugundan e'tiboran O'zbekiston banklarida rubl ayirboshlash faollashtirildi. Dunyo rubldan voz kechayotgan bir paytda O'zbekiston banklarida rubl aylanmasini aktivlashtirish qanchalik to'g'ri deb o'ylaysiz? Bu aktivlashtirish uchun hammasi to'g'ri bo'ldi. Qani? Nimaga asosan qarorga qanaqa qaror? Yo'q, bu yerda shunaqa joy, anaqa. Yo'q, ko'rsak bo'ladi. Lekin hamma narsa kim o'sha ruxsat beradi? Ichkarida ana. Mumkin emas degan gapni kim aytgan? Biz xabarlashdik. O'sha buyruqni olib keling, mana bu yerda syomka qilish mumkin emas degan. Biz prezident tomonidan tasdiqlangan joy. O'shani ko'rsating, tasdiqlangan joyiga. Nega zinak qo'yib qo'ymaysizlar anaqa? Mumkin emas. Biz qarab turibmiz-da o'sha narsaga. Okay. Siz qarab turishdan oldin biz sizga siz hozir mumkin emas dedingiz, o'sha mumkin emasligi haqida hujjat ko'rsating. Syomka qo'yadi. Mumkin emas, syomka. Yo'q, o'chirish mumkin emas bizga. Bu yerda o'sha mumkin emas degan qarorni olib kelsangiz bo'ldi, okay? Biz so'rovnoma o'tkazyapmiz. Bu ham erkin jurnalistika, yo'q, boshqa televideniyalar mashhurlarda videolar olishadi. Faqat ruxsat bilan o'ynadi. Ruxsat bilan. Bo'ldi, bo'ldi, hozir biroq. Bo'ldi, o'sha hujjatini ko'rsatavorsangiz. Aniqlik kiritsin, bemalol. Yo'llariyo tarafiga ham bordik, u ham mumkin emas. Qatta olish kerak. Afg'oniston chegarasida olmaymiz bormi? Afg'oniston degan yo'q. Ruxsat so'rasam bemalol. Biz ham shu yurtni farzandlarimiz. Davlat rivoji uchun harakat qilib yurgan insonlar. Xizmat yuzasidan, xizmat. Ha, bular xodimlar. Bizga berilgan topshiriq bor. Nimaga bu yerda qanaqadir harbiy baza bormi yoki qanaqadir yashirinadigan sizga aytishgan boshqa narsa bormi? Agar yo'q, qiziqaman, bilmoqchiman. Yo'q, men qiziqaman, jurnalist sifatida qiziqaman. Xo'p, hozir kerakli odam chaqirtirasiz, sizga tushuntiradi. Bo'l. Biz sizga uni qanaqa obyektligini aytishga biz namiz yo'q. Obyekt vakolatingiz yo'q. Mana yortyapsizlar endi bu yerda. Qanaqa mavzu bo'yicha? Biz har xil mavzu bo'yicha so'rovnoma o'tkazyapmiz. Mana rubl haqida, bankka aylanmasi haqida, mana bugundan rublni aktivlashtirish haqida ko'rsatma berildi. Endi bu migrantlarni o'ylab ko'proq. Mana shunaqa so'rovnoma erkin. Mana Ukraina bilan Rossiya nimasiga nima deb o'ylaysiz? Ukraina xalqi biz bilan qanchalik yaqin edi tarixdan? Mana shunaqa savollarimiz mana. Mavzu shunda. Mavzu shunaqa. Endi har xil mavzuda yoritamiz. Bugun shunaqa mavzu tushgan bizga. Men hozir yetdim, agar ruxsat bersa olib yurasiz. Bo'ldi, bo'ldi, aka. Gap yo'q. Yo'q, tushundim, gap yo'q, aka. Rahmat. Bundachi, aka, ruxsat yo'q bo'lsa ruxsat berilmadi deb qo'yib yuboramiz, bo'ldi. Sizlar bemalol ishlarni qilaverasiz. Qani, bitta turing kamerangizga. Faqat bu tarafga. Yo'q, bo'ldi, aka.